elektrolitik dissotsiyalanish 14 test to'g'ri fikrlarni toping birinchisi sulfat kislota va xlorik kislota eritmalarini metil zarg'aldog'i orqali farqlab bo'lmaydi bu haqiqatan ham to'g'ri fikr chunki metil zarg'aldog'i bu ya'ni metil metilranjem deyiladi bu indikator hisoblanadi kislotali muhitda qizil rangga ega bo'ladi va neytral muhitda zarg'aldoq rangga ega bo'ladi ishqoriy muhitda esa sariq rangga ega bo'ladi demak sulfat kislota ham xlorid kislota ham kislotali muhitda beradigan moddalar ikkalasida ham demak qizil rangga ega bo'ladi metil zarg'aldog'i va bu orqali farqlab bo'lmaydi ikkinchisi demak ph qiymati to'rtga ph qiymati to'rt bo'lgan eritmada fenolfitalin malina rangga kiradi ph qiymati to'rt degani p yettidan kichkina bo'lsa agar kislotali muhit bo'ladi kislotali muhitda fenolfitalin o'zgarmaydi rangsiz bo'ladi ya'ni Aa, demak finalt faqat ishqoriy muhitda o'zgaradi malina rangi ishqoriy muhitda kiradi kislotali muhitda emas o'sha uchun ikkinchi javob xato bo'ladi hozircha bir to'g'ri ketyapti demak uchinchi javobga qaraymiz vodorod ionlari kichkina bo'lsa konsentratsiyasi gidroksid ionlaridan soli yaratmada lakmus qizil rangga kiradi lakmus qizil rangga kirishi uchun muhit kislotali bo'lishi kerak agar vodorod ionlari konsentratsiyasi kichkina bo'lsa ovoshdan bu ishqoriy muhit degani u ham xato bo'ladi to'rt kalye gidroksid eritmasida metil zarg'aldog'i sariq rangga kiradi metil zarg'aldog'i haqiqatda kale gidroksid ertmasid sariq rangga kiradi chunki metil zarg'aldog'i ishqoriy muhitda sariq rangga ega bo'ladi neytral muhitda zarg'aldoq rangi kislotali muhitda qizil rangga kiradi demak bir to'rt degan javob olishimiz kerak bu d variant bo'ladi